Taslim turar ishq degan tuyg'u. O'qdoningda eng oxirgi o'q. Dunyosidan ketsam mayli-yu, yuragingdan sira ketkim yo'q. O'sha yurtga bo'lsam aholi, bostirmasam o'zgaga qadam. Qololmasin u yerda holi mendan boshqa bironta odam. Shu yerimda o'zingsan desang, yuragingga qo'lingni qo'yib. Bundan ortiq baxt yo'qdir bilsang, o'sha yerda yashashdek to'yib. Zaboningdan tushmasa ismim, orzularim osmonlar qadar. Shu qafasga bo'lardi taslim ko'nglimdagi oppoq kabutar. Ayriliqlar ishin qilsa bas, urmasalar hijronlari to'q. Dunyosidan ketish ish emas, yuragingdan sira ketkim yo'q.